Yuzlaringiz 10-15 yoshga yosharib, go'yoki malikalarday ajinlardan xoli, tekis hamda go'zal bo'lishligini istaysizmi? Oynaga boqqaningizda haqiqatdan ham hashamatli hamda mukammal yuz ko'rinishiga ega bo'lishni-chi? Atomy kompaniyasining The Fame набор lari sizga yoshlik eliksirini taqdim etadi. Beshtalik yuz uchun eng ideal набор. Avval yuzni yaxshilab piling qilib tozalab olish kerak bo'ladi. Birinchi toner surtiladi. Yuzga massaj chizgilari bo'ylab va yengil massaj qilinadi. Ikkinchi essensiya surtiladi. Uchinchi losyon surtiladi. Bu ham shu tartibda. Hammasini etapma-etap qo'llanganingizda o'z funksiyasini bajarib boradi. So'ngra ko'z atrofi uchun Eva krem surtiladi. Bu ko'z atrofidagi ajinlardan hamda ishiqlardan xalos qiladi. Undan so'ng yuz kremi Nutrition krem surtiladi. Bu krem yuzni oziqlantiradi hamda lifting effektini beradi. Orada hech qanday vaqt intervali bo'lishi shart emas, 2-3 daqiqa yetarli. Yuzingiz shu holatda qolsin va ertalab natijasi sizni xursand qiladi. Atomy kompaniyasining The Fame набор lari haqiqatdan ham hashamatli, eng sevimlilar uchun eng a'losi.